biron marta 100 so'm topib olib, omadim chopdi deb o'ylaganmisiz? Menda shunday bo'lgan. Bordiyu 500 dollar topib olsangiz-chi? Olarmidingiz? 500 ming dollarni-chi? Bu qanday erish tuyulmasin? Yaqinda butun boshli mamlakat shunday vaziyatga duch keldi. Lekin biron bir fuqaro bu pulni olishni o'ziga yeb ko'rmadi. Ayrimlar hatto bu pulni tashlab yuborishdi. Zo'rg'a ro'zg'or tebratayotgan bo'lsalar ham. Nega deysizmi? Buni izohlash qiyin. Shu bois nega hech kim tekin pulga ega bo'lishni xohlamagani va bu pul yer bilan yakson bo'lganini bilishni istasangiz, bizni ko'rishda davom eting. Videoni boshlashdan oldin Expert Media'ga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Men nimanidir topib olsam, uni olish mumkin deb o'ylardim. Aslida bu qonunga zid bo'lib, o'g'rilik hisoblanar ekan. Biroq hamma ham bunga rioya qilavermaydi. 2021-yilda zirhlangan avtomobil San Diego bo'ylab naqd pul mablag'ini Federal depozit muassasasiga olib ketayotgandi. Kutilmaganda orqa eshiklardan biri ochilib ketib, minglab banknotalar yo'lga sochildi. Tabiiyki, boshqa haydovchilarning esi og'ib qolay dedi. Yo'l harakati butkul to'xtab, odamlar mashinalardan tushib, to's-to'polon boshlandi. Hamma tushib qolgan pulni cho'ntagiga urish bilan ovora edi. Ayrimlar hatto pullarni yomg'irdek ustidan sochardi. Bu odamlar naqd pulni terib olgandi. Ularni tushunish mumkindir. Shunga o'xshash hodisa avval ham 2019-yili Atlantada sodir bo'lgan. 285-chi yo'l trassasidagi inkassator avtomobilidan 175 ming dollar tushib sochilib ketgandi. Haydovchilar ko'proq pul terib olish ilinjida yo'l o'rtasida to'xtashgandi. Bunday voqea 2018-yili ham sodir bo'lgan. Bu safar 600 ming dollar olib ketayotgan mashina pulni Indianapolis yaqinidagi I-70 yo'l trassasida tushirib qoldirgandi. Mahalliy aholi ko'proq pul ilinjida yo'l to'siqlaridan sakrab o'tishgandi. Men ularni tushunaman. Axir yo'lda uchib yurgan 100 ming dollar kimni ham mahliyo qilmaydi deysiz. Tekin pul har kimni ham aqldan ozdirishi turgan gap. Lekin bu pullar tekinmidi? Axir ular mashinalardan tasodifan tushib qolgandi-ku. Bu pullar kimgadir tegishli edi. Qonun nuqtai nazaridan avtomobildan uchib tushgan pulni terib olish, mashinani ochib pulni o'zlashtirish bilan barobar. Pulni terib olish uchun to'xtaganlarning hammasi aslida ularni o'g'irlagan edi. Pullar ularniki emasdi. Demak, shuning uchun birinchi videoda pullarni hech kim olmagan ekanda. Yo'q, unda emas. Gap shundaki, ko'chada yotgan pulni terib olish taqiqlangan. Agar maqsadingiz pul egasini topish bo'lganligini isbotlamasangiz, o'g'irlikda ayblanasiz. Bu yerdan topib olingan 5 dollarga ham tegishli. Qonunga asosan, bu pulni yerdan olishdan oldin uni tashlab yuborishganmi, yo'qmi aniqlash kerak. Bordiyu bu pulni olsangiz, 5 dollar uchun sizni hech kim sud qilmaydi. Bu unga arzimaydi. Siz pulning xabarini bermoqchi bo'lsangiz ham, 5 dollar uchun politsiyaga borib, bir talay hujjatlarni to'ldirish uchun bir necha soat kutishga rozi bo'lmasdingiz-ku. Politsiyachilar bu pulning qonuniy egasini topishlari ham amri mahol. Ular uchun bu kupyura tekin shirinlik bilan barobar. Lekin birinchi videodagi odamlar pullarni yuridik oqibatlarsiz olib ketishlari mumkin edi. Hatto ayrimlar naqd pulni yo'lga tashlab yuborganiga qaramasdan ham. Bu endi tasodifga o'xshamasdi. Hammaga baribir edi. To'xtang-chi, demak yerda yotgan pulni olganlar qonunni buzsa, bu odamlar esa pulni o'zlashtirishlari mumkin edi-yu, lekin ular buni istashmadimi? Boshim aylanib ketdi. Mayli, bu chigal vaziyatni izohlab beraman. Buning uchun o'tmishga nazar solamiz. Birinchi jahon urushidan oldingi Germaniya. Faqat mening vaqt mashinam siz like va obuna bo'lishni bossangiz ishlaydi. Evaziga ko'plab qiziqarli narsalarni bilib olasiz. Ajoyib kelishuv, shundaymi? Mashina ishlayapti. Zo'r. Unda videoga qaytamiz. Demak, oldingi Germaniya. Bilyapman, biroz tushunarsiz, lekin hozir hammasini o'zingiz ko'rasiz. Urushgacha Germaniya oltin standart nomli xalqaro kelishuv a'zosi bo'lgan. Unga asosan nemis valyutasi markaga qancha oltin sotib olish mumkinligiga qarab, uning narxi belgilangan. Yarim kilogram oltin 1265 marka turib, hozirda bu 10500 dollarni tashkil etadi. Bu tizim pulning ma'lum foizi oltin ko'rinishida saqlanishini talab etgan holda valyutalar barqarorligini ta'minlab bergan.
Agar mamlakat ko'proq pul bosib chiqarishni xohlasa, ko'proq oltin talab etilgan. Tushunyapsizmi? Yaxshi. Oltin standart davlatlarga imkondan ortiq xarajat qilishga yo'l qo'ymasdi va iqtisod barqarorligi saqlanardi. Lekin Birinchi jahon urushida u qimmatga tusha boshlagach, ko'p mamlakatlar armiyani moliyalashtirish uchun oltinga ehtiyoj sezmagan holda ko'proq pul bosib chiqarish maqsadida oltin standartdan voz kechishgan. 1918-yilda Germaniya mag'lub bo'lgan. Urush vaqtida bosib chiqarilgan pul sababli nemis hukumatı katta qarzga botgandi. Bundan tashqari, Antanta davlatlari urushda yetkazilgan zarar tufayli hozirgi narxda 350 milliard dollardan ziyod hajmda mablag' talab qilishgandi. Germaniya qarzini to'lash uchun qanday yo'l tutdi? Tabiiyki, u yanada ko'proq pul bosib chiqardi. Shu yerda hammasi murakkablashadi, chunki oqibatini o'ylamasdan ko'p pul chiqarib bo'lmaydi. Hamma naqd pul, bu qog'oz va uning narxi evaziga almashtiriladigan tovarlar narxi bilan bog'liq. Agar odamlar ko'p tovar xarid qilishlari mumkin bo'lib, lekin buning uchun pullari kam bo'lsa, unda mol narxi kamaytiriladi. Pul narxi esa o'sadi. Bu deflyatsiya deyilib, u sarf xarajatni kamaytiradi. Boshqa tarafdan agar pul ko'p bo'lib, tovarlar kam bo'lsa, unda mol narxi ko'tarilib, pul narxi pasayadi. Bu inflyatsiya deyilib, unda narxlar ko'tariladi. Tushunyapsizmi? Unda pechenye oling. Aytaylik, non 1 dollar turadi, lekin inflyatsiya 1 yilda 10% ga ko'tariladi. 1 yildan so'ng xuddi o'sha buxanka 1 dollar 10 sent turadi. Yana 1 yildan keyin 1 dollar 21 sent. Bunda 1 dollarlik kupyura qadri haliyam 1 dollarga teng bo'lib, unga loyiq tovarlar miqdori esa kamayib boradi. Hamma non sotib olishi uchun davlatga ko'p pul kerak. Shuning uchun hukumat doim pul qiymatini ko'paytirib, kamaytirib borib, balansni saqlab turadi. Urushdan keyingi Germaniyada hukumat ko'proq pul bosib chiqarishni davom ettirgan, lekin yetarli hajmda tovar ishlab chiqara olmagan. Shu bois, tovar pul munosabatlarida mezon pul tomonga ko'p og'ib ketib, uning qadri tushgan. Aql bovar qilmas narsani aytaymi? 1914-yili urush boshlanganida 4.2 marka 1 dollarga teng bo'lgan. 4 yil o'tib urush tugagach, bu narx 8 marka 91 pfennikgacha ko'tarilgan. Lekin 1923-yilga kelib, hukumat shuncha pul bosib chiqarganki, bor yo'g'i 1 dollar 4 trillion markadan ko'p baholangan. Nima? Ha-ha. Germaniya nafaqat inflyatsiya qurboniga aylangan, u giperinflyatsiyadan ham zarar ko'rgan. Bunda inflyatsiya 1 yilda 1000%dan oshib ketgan. Germaniyada u har oyda 3 million% tashkil etgan. Maoshlar shu qadar katta bo'lganki, odamlar bir kunda 3 marta ish haqi olishgan. U vaqtda kreditlar hal bo'lmagan. Rahbariyat ishchilar maosh olgani kelganida bir talay naqd pul bergan. Bu 1909-yilda bankda olingan fotosurat. Unda odamlar maoshlarini qanday olib ketayotganlar aniq ko'rinib turibdi. Ular do'konga borganlarida ko'chada arava-arava pul qoldirishgan. O'shanda ko'cha kissavurlari pul emas, aravalarni olib qochishgan, chunki ular qimmatroq turgan. Ish shu darajaga borib yetganki, bu foydasiz banknotalar joy egallagani uchun uyum-uyum naqd pullar yoqib yuborilgan. Odamlarda shunaqa ko'p pul bo'lganki, ular nima qancha turishini bilishmagan. 1922-yilda bitta buxanka non 3 marka turgan. 1923-yil yanvarida non narxi 700 markaga oshgan. Bundan keyin narx navo muntazam ko'tarilavergan. May oyida 1200, iyulda 100 ming, sentyabrda 2 million, oktyabrda 670 million, noyabrda esa bitta buxanka non narxi 800 milliard marka bo'lgan. Bitta non olish uchun 10 markalik banknotadan shuncha ko'p kerak bo'lganki, ularni ulab chiqsa, yerdan oygacha bo'lgan masofaga deyarli 3 marta yetgan bo'lardi. Bir yil davomida avval 10 markali banknotaga 3ta buxanka non xarid qilsa bo'lardi. Keyin esa bu pulga non urvog'ini ham bermasdi. Hamma milliarder edi, lekin buning zarracha ahamiyati yo'q edi. Pullar shu qadar foydasiz matohga aylangandiki, ularni bo'lar bo'lmasga ishlatishardi. Banknotalar gul qog'ozdan arzon edi, ularni plitalarda yoqishardi va bolalarga o'yinchoq o'rniga berishardi. Bolalar ularni Lego dek taxlashardi va varrak yasash uchun minglab markalarni kesib tashlashardi. Ehtiyojni qoplash uchun borgan sari yuqoriroq qiymatga ega banknotalar chiqarilgandi. Vaqt o'tib, kamroq qiymatga ega kupyuralar yanada foydasiz bo'lib bordi. 1923-yilning noyabriga kelib, 1 trillion marka 400 milliard kupyurani tashkil etgan. Umuman, Germaniya jar yoqasiga kelib qolgandi.
so'ng mo'jiza ro'y berib, bir inson mamlakatni bu og'ir vaziyatdan qutqardi. Bu Gustav Stresemann edi. Bu jiddiy inson 1923-yil avgustida, ya'ni inqiroz cho'qqiga yetgan payt, kansler sifatida nemis hukumati tepasiga keldi. Germaniya urush oqibatlari uchun zo'rg'a tovon to'lay olardi va Stresemann to'lovlar shartlarini davlat uchun manfaatli jadval asosida yangilab, bu ulkan taqchillikni qisqartirishga yordam berdi. Kansler bu bilan cheklanmadi. Stresemann hatto yangi valyuta, rent markasini ham muomalaga kiritdi. Bunda yangi 1 marka 1 trillion eski markaga teng kelardi. Bu yerda ayni billion deb yozilgan, chunki Yevropa milliardi Amerika trillioniga to'g'ri kelardi. Chigal vaziyat, lekin hozir gap bu haqda emas. Pul bosib chiqarishda ham yangi siyosat yurgizila boshlandi. Endi pul ko'p bosib chiqarilmasdi. Stresemann pul hajmini iqtisodiyotdagi narx-navolarga ko'ra cheklab qo'ydi. Ko'rilgan bu choralar giperinflyatsiyani 3 oyda to'xtatdi. Genial yechimmi? 1923-1929 yillar oralig'ida Germaniyada iqtisod rivojlana boshlagani bois oltin asr nomini oldi. Oltin asrdan keyin esa bu haqda gapirish shart emas. Keling, avvalgi videolarga qaytaylik. Endi ko'chada sochilib yotgan bu pullarni ko'rib odamlar nega ularni olmayotganini tushungandirsiz. Hammasi giperinflyatsiya tufayli, lekin bu hali hammasi emas. Bu 100 yil avvalgi biron bir Yevropa mamlakati emas. Bu 2021-yildagi Venezuela. U yerda 1983-yildan beri to'xtovsiz ravishda inflyatsiya hukmron. 2014-yilga kelib mamlakatda inflyatsiya darajasi o'sib, yiliga 69% ni tashkil etgan. Bu hazil kam raqam emas. O'shandan beri davlatda inflyatsiya oshib boravergan. Venezuela Markaziy banki 2016-yildan 2019-yilning apreliga qadar inflyatsiyaning foiz miqdori 53 million foizga o'sganini ma'lum qilgan. Nemis inqirozidan farqli o'laroq Venezuelaning iqtisodiy muammolari hukumatning mas'uliyatsizligi bois yuzaga kelgan. Bu mamlakatda dunyodagi eng yirik neft zaxirasi jamlangan. U deyarli 13 trillion gallonga egalik qiladi. Jiddiy aytayapman. Agar bu neft dunyodagi eng uzun daryo bo'lgan Nil bo'ylab oqizilsa, bunga 39 yil vaqt kerak bo'ladi. Bechora timsohlar. Mazkur zaxiralardan foyda ko'rish uchun hukumat iqtisodning ulkan qismini foydali qazilmani ishlab chiqarishga yo'naltirdi. Aynan ulkan qismini. Neft Venezuela eksportining 99 hamda butun daromadining 25% ni tashkil etadi. Iqtisodda hamma narsani bitta savatga solish degan ibora mavjud. Bu yerda hamma narsa aynan neft savatida jamlangan. Neft narxi oshganida Venezuela boyiydi. Ammo narxlar tushganida mamlakatda inqiroz boshlanadi. 2000-yilda neft narxi 2 barobar ko'tarildi. 42 gallonni tashkil etadigan 1 barrel uchun 50 dollardan 100 dollardan ziyod narxga oshdi. O'sha vaqtda Xitoy singari yirik mamlakatlar ko'p neft sarflardi. Neft qazib olish darajasi esa neft yetkazib beruvchi boshqa bir davlat Iroqdagi urush sababli pasayib ketgandi. Esingizdami? Tovar kam bo'lsa, narxlar ko'tariladi. Biroq 2014-yil oxiriga kelib, Yevropa, Osiyo, AQShda elektr quvvati samaradorligiga o'tish sababli neftga bo'lgan ehtiyoj darajasi pasaydi. Kutilmaganda neft hajmi oshib ketib, hech kim uni sotib olishni xohlamasdi. Oqibatda 2016-yilda neft narxi tushib ketib, 1 barrel 30 dollar turadigan bo'ldi. Xulosa shuki, jo'jani kuzda sanamoq kerak. Dunyodagi hech bir mamlakat daromadning 25% ni yo'qotishni istamaydi. Lekin inflyatsiyani keskin kuchaytirish uchun bu yetarli emas. Ekspertlarni ishdan chetlatib, chizgan chizig'idan chiqmaydigan xodimni tanlaydigan, korrupsiyaga yo'l qo'yadigan davlat yetakchisi esa uni kuchaytirishi turgan gap. 1999-yilda Hugo Chavez Venezuela prezidenti bo'lganida aynan shu holat sodir bo'ldi. 2002-yilda Chavez to'g'ridan-to'g'ri efirda mamlakat bosh neft-gaz kompaniyasi PDVSA rahbariyatini oyoq osti qilib vazifasidan chetlashtirdi. Uning o'rniga neft sohasidan umuman bexabar o'z siyosiy ittifoqdoshlarini tayinladi. Lekin sadoqat pul keltirmaydi. Chavez o'z hokimiyatini ishlab chiqarish hisobiga kuchaytirdi va u 2013-yilda vafot etguniga qadar neft qazib olish hajmi kamayib bordi. Ammo undan keyin hammasi izga tushib ketdi, shundaymi? Koshki edi. Nicolas Maduro prezident bo'lgandan keyin vaziyat yanada tanglashdi. Neft narxi tushib ketganiga qaramasdan, Maduro davlat xarajatlarini cheklab, muammolarni hal etishga urinmadi ham. Inqirozni bartaraf etish uchun u ko'proq pul bosib chiqarishni buyurdi.
tanış holat, shundaymi? Bunday vaziyatda pul qancha ko'p bo'lsa, muammolar ham shunchalik ortadi. Maduro tinmay pul chiqaraverdi. Venezuela pul birligi bolivar qadri keskin tushib ketdi. 2016 yil fevralida 1 dollar 1000 Venezuela bolivarini tashkil etib, ahvol tang edi. 2018 yil avgustiga kelib 1 dollar 5 million 900 ming bolivarga teng bo'lib qoldi. Shu bois hukumat Shtrizaman singari asosiy valyuta qadri keskin tushib ketishining oldini olish uchun yangi valyuta mustaqil bolivarni muomalaga kiritishga qaror qildi. Bir mustaqil bolivar 100 ming eski bolivarga teng edi va dollar kursi 59 mustaqil bolivargacha tushdi. Yaxshi. Lekin zaruriy choralar ko'rilmasa, buning hammasi shunchaki bir parcha qog'ozda raqamlarni o'zgartirish bo'lib qolib ketaveradi. Pul o'sha shiddatda bosib chiqarilaversa, inqiroz kuchayadi. Tabiiyki, xuddi shu narsa ro'y berdi. 2021 yil avgustiga kelib, 1 dollar 4 million 200 ming mustaqil bolivarni tashkil etdi. Pul daraxtlari mavjud bo'lganida venesuelaliklar ularga qiyo boqmay o'tib ketardi. Urushdan keyingi Germaniyada bo'lgani kabi naqd pul saqlab bo'lmay qoldi. Bitta non sotib olish uchun 7 millionli banknotalar kerak edi. Bu eng yirik kupyuralar bo'lgani bois, ularni topish amri mahol edi. Shunda 2021 yil oktyabrida millionli banknotalardan 6 nolni olib tashlashga qaror qilindi. 1 million bolivar 1 bolivarga aylanib, qiymati 25 sentdan pastdi. Lekin bu odamlar eski banknotalarni qiymati kam bo'lgan yangilarga almashtirishlarga olib keldi. Ularga qisqa vaqtda qadrini yo'qotib, kattaroq qiymatga ega yangi banknota bosib chiqarishga to'g'ri keldi. Shuning uchun ham kupyuralar ko'chada sochilib yotdi. Ular chiqindiga aylangandi. Ularni olsa bo'lar, lekin bu dunyodagi eng qadri past valyuta edi. Uning nima keragi bor? Yaxshisi yonidan o'tib ketgan ma'qul. Buning hammasidan keyin biroz yon boshlagim keldi, lekin hali gap tugagani yo'q. Bu hol o'z-o'zidan sodir bo'lmagani aniq. Bunday vaziyat millionlab odamlar hayotiga daxldor edi. Oqibatda 2015 yildan boshlab 6 million nafar venesuelaliklar inqirozdan xalos bo'lish uchun mamlakatni tark etdi. Bu davlatning har bir 5-chi fuqarosi demakdir. Bu Latin Amerikasi tarixidagi eng yirik ko'chishlardan biri edi. Ularga omad kulib boqdi. Venezuelada qolganlarning 90% endi nochorlikda kun ko'rmoqda. Bu dahshat. Esingizdami? Inflyatsiya boshlanganida dollar dollarligicha qoladi degandim. Yuqori inflyatsiya deyarli barcha fuqarolarning jamg'armalariga putur yetkazdi. Tasavvur qilib ko'ringa, siz 10 yildan beri 50 ming dollar yig'ib kelasiz. Lekin oxir-oqibat mamlakatda shunaqangi inflyatsiya boshlanadiki, 50 ming dollaringizga hatto bir buxanka non ham sotib ola olmaysiz. 2015-2016 yillarda Venezuela aholisining 75%dan ortig'i 9 kilogramga ozdi. Hatto pulga ham oziq-ovqat sotib olishning imkoni doim ham bo'lavermaydi. Hukumat siyosati tufayli do'konlar bo'shab qoldi. Oqibatda ko'plab fuqarolar ko'chadagi axlatni titib kun ko'rishga majbur bo'ldi. Bu begunoh odamlarga chiqindi yeyishga to'g'ri keldi. Aql bovar qilmaydi. Maduroning bunga nisbatan munosabati vaziyatni yanada og'irlashtirdi. Go'yoki fuqarolarga yordam tariqasida bepul oziq-ovqat tarqatila boshlandi. Faqat bu mutlaqo bepul emasdi. Nochor qolgan fuqarolarni hukumat mitinglarda qatnashib, saylovlarda Maduroni qo'llab-quvvatlashga majbur qilishdi. Qanday qabihlik. Odamlar o'zlarini Maduro va valyuta yetkazgan zararlardan xalos etish chorasini o'ylab topdilar. Ular bolivarni ishlatmay qo'ydilar. Pullarni dollar va Meksika pesosi singari barqaror valyutada yig'ib, biroz bo'lsa-da inflyatsiyani chetlab o'tishdi. Lekin bu faqatgina bolivar qadriga yanada putur yetkazdi xolos. Bunga javoban hukumat bolivarning dollarga nisbatan qiymatini qayd etdi. Nazariyaga ko'ra, bu bolivar qadri tushishining oldini olish kerak edi. Ammo bu odamlarga o'z pullarini almashtirishni qiyinlashtirdi. Chunki hukumat aholining mahalliy valyutadan foydalanishni istardi. Bu ish bermadi. Fuqarolar qora bozorda valyuta ayirboshlashdi. Dollar qadri baland bo'lgani bois, qora bozorda qayd etilgan kurs qiymatidan yuqoriroq narxlar belgilanardi. Bu yana bolivar qadrini tushirib yubordi. Orada qora bozorda dollarni qimmatroqqa sotib olishni xohlamaganlar bolivardan turli xil narsalar yasab sota boshlashdi. Bolivarning puldan ko'ra sovg'a sifatida qadri balandroq edi. O'tgan zamonda gapirayotganimni sezdingizmi? Shunday bo'lishiga qaramasdan og'ir vaziyatdan keyin valyuta qadri tiklandi. Mazkur video tayyorlanayotgan vaqtda 1 dollar 26 bolivarga teng edi. 1 dollar deyarli 6 million turgan zamonlarga nisbatan bu yaxshiroq, shundaymi?
Lekin bu burilish xudbin va ta'magir siyosatdonlar bilan aslo bog'liq emas. Gap shundaki, neft narxi yana 1 barrel uchun 100 dollargacha ko'tarildi. Venesuelada yana oltin, rom, kakao kabi tovarlar eksporti yo'lga qo'yildi. Ya'ni har bir tovarni alohida savatlarga joylashtirish 7 yil ichida, ya'ni 2021-yilda birinchi marta rivojlana boshlagan Venesuela iqtisodiyotida mo'jiza sodir etdi. Nochorlikda kun ko'rayotgan 90% venesuelaliklar uchun bu ajoyib yangilik edi. Lekin afsuski, inqiroz tugamadi. Venesuela bu tarzda boshqariladigan bo'lsa, u yerda biron bir o'zgarish sodir bo'lishi amri mahol. Bu nafaqat Venesuelaga tegishli. Butun dunyo bo'ylab korrupsion hukumat o'z siyosiy manfaatlari uchun fuqarolar hayotini izdan chiqarmoqda. Braziliyadagi bu ulkan pul xirmoniga bir boqing. Bu inflyatsiya oqibati emas. Bu yerda korrupsiyaga yo'l qo'ygan siyosatchilardan musodara qilingan taxminan 4 milliard dollar qanday ko'rinishi aks etgan. Mazkur holatda bu film reklamasi bo'lib, pullar haqiqiy emas. Ammo bu film Braziliya hukumatining korrupsiyasiga aloqador. Bu hayratlanarli holat, lekin u haqiqatda mavjud. Butun jahon iqtisodiyotida yuqori mansabdor shaxslar doimiy tarzda korrupsiyada ayblanadi. Masalan, 2022-yilda Shvetsariyaning Glencore kompaniyasi korrupsiyada aybdor deb topilib, 1,5 milliard dollar jarima to'ladi. Agar bu mablag' 100 dollarlik kupyuralardan iborat bo'lganida, u shunday ko'rinishga ega bo'lardi. To'g'ri, bu 2012-yilda Wall Streetda sodir bo'lgan norozilikdan lavha. Hamma yerda Suriyadan tortib Shimoliy Koreyagacha hukumatlar turli yo'llar bilan manfaatga ega bo'lish uchun xalqni nochor ahvolga soladi. Lekin hammasi butkul yomon emas. Daniya, Yangi Zelandiya, Finlandiya aholisi farog'atda yashaydi. Chunki butun dunyo miqyosida bu mamlakatlarda korrupsiyaga deyarli yo'l qo'yilmaydi. Biroq hammaga ham omad kulib boqavermaydi. Har holda venesuelaliklar uchun yomon kunlar ortda qoldi deb hisoblasak bo'lar. Mana endi so'zim yakuniga yetdi. Bu hatto mendek daho uchun ham mushkul bo'ldi. Sizni nima ko'proq hayratga soldi? Video ostidagi sharhlarda o'z fikr mulohazalaringizni bildiring. Ekspert mediaga obuna bo'ling va tayyorlayotgan lavhalarimizga like bosing. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Ko'rishguncha do'stlar.